Assalomu alaykum hurmatli YouTube ahli va mani hurmatli qadri baland bo'lgan obunachilarim. Alloh rozi bo'lsin. Sizlardan mani ko'rib turganingizda 55% lik qora setkadan yopilgan parning ustiga adashmasam u aynan yetdi 4 gradusga farq qotdi. Menimcha yana bilmadim, atak salqin normalni beryapti. Hozir videoning davomida parning ichkari tarafini ham ko'rasizlar. Mana do'stlar, bu eniga arg'a olingan bu parnida hozir videoning boshida ko'rsatilgan u uzunasiga olingan edi. O'rtadagi parningni ko'rsatdim, setka yopilgan. Unga ham setka yopilgan. Mana bu yerda hozir sizlarga mana ko'rinmayapti. Tukli changlatadigan arlar o'sha 67 dollarmi, 63 dollarmi shunaqadan olingan. Parniga qo'yib qo'yilgan, ishlayotibdi bular. Xullas qovog'aridan kichikroq, asalaridan kattaroq ekan. Spetsial shu changlatish uchun gibrid qilib ishlab chiqishgan ekanmi, xullas ishlayotibdi bular. Mana korobkaning bu yoq tarafida ochib yopib qo'yilgan joyi bor. Korobkani tepasini ham mundoq ko'tarib qo'yilar ekan, havo kirib turishiga manimcha 63 dollarmi shunaqa narxi, adashmasam changlatishyapti bular, ishlashyapti. Xullas do'stlar, bizdan uzoqlashmanglar. Ko'chatlarimiz mana ko'ryapsizlar, normalniy holatda, hammasi gullagan chiroyli holatda. Biz hamma panellarimizdan shu setga yopib tashladik salqinlatish uchun, stol quyosh sizib ketganiga porchkalar kechasi ham kunduzi ham ochiq havo tosh gullidi. Endi bundan buyog'iga Alloh biladi, sovuq bo'lsa endi yopib ochib turiladi baribir porchkalar. O'zinglar ham sharoitga qaraysizlar. Joningizlar sog' bo'lsin, bizdan uzoqlashmanglar.